yuragi ko'chib u yoqdan bu yoqqa o'tib ketdi-da. Shular kelyapti, o'zi chaqirib qolib, kelin dodasi keldim, men tanib qoldi. Men bir alam keldim, tomosha qilganda. Bir kepga ketdim, ko'ngil yozilib yubdim. Ya sizga bugun top beraman dedim. Ne bo'ldi? Siz buni eplab keta olasizmi hayotini? Javob berasmi buni hayotiga? Buxgalteriyada ham o'qidim. Qattiqlik qilmadim, bo'shliq qildim, soddalik qildim. Kelin ham ajoyib holdapa. Bazabuni tojiki, mardumiy xalqi Tojikistonro. Yak tabrik kuret. Tabrik ba xalqi Tojikiston, hamma vaqt salomat, salomat bo'lsin. Armaturami nima bilandir urganda Rossiyaga, biz bilmaganmiz o'shani. Iya. Keyin o'sha payti o'tkarib yorganmiz bunida. Menga yig'ishtiraman, u bu politsiya beraman deydi, qilaman deydi. Qildirmayman. Yaxshi qizga o'xshaydi, mehnatsevar, aqlli. Menga ham shunaqa shu qizlarga o'xshagan kelin bo'lsa bo'ldi. Men jonim bilan qabul qilaman. Qanday mehnatsevar qiz. Yor-yor dasturida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bilan Zo'r TV telekanali binosiga kelishingizni so'raymiz. Ha, aytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Umar Xayyom hazratlari yozadilar. Bir g'arib ko'nglini eta olsang shod. Yaxshidir yer yuzin qilgandan obod. Bugun mana shu dasturni tomosha qilish uchun to'plangan azizlar, barchangizni xonadoningizga halovat tilab, bir ko'ngilni shod va obod qilamiz deb bugun sizni yana xonadoningizda mehmondamiz azizlar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, omonmisiz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Albatta, mana shunday bir chiroyli oqshomlarda siz aziz muxlislarimiz bilan diydorlashayotganimizning shukronasini aytib, bugungi dasturimizni boshlashdan oldin hamkorlarimizni mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz. Demak, Beretta tekstil mahsulotlariga va albatta Boridam liboslar do'koniga-yu, bugungi ko'rinish uchun esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz. Azizlar, dasturimizni boshlashdan oldin bizda bir xushxabar bor. Biz esa shuni hozir e'lon qilamiz. Sezyapsizmi siz ham? To'yni qidi kelyaptimi? Ancha o'rganib qoldingiz-a to'yni qidiga ham. Xo'sh, 390-chi sonda ishtirok etib o'z baxtini topgan nomzodlarimiz Abdumannob Shermatov va Madina Yusupovalar. Bugun ular oila qurishyapti. Marhamat, studiyamizga ularni taklif etamiz. Kelinglar. O'g'lim shu Rustam kamga katta rahmat. Shular kelyapti, o'zi chaqirib qolib, kelin dodasi keldim. Men tanib qoldi. Men bir alam keldim, tomosha qilganda. Bir kepga ketdim, ko'ngil yozilib yubdim. Ya sizga bugun top beraman dedim. Ne bo'ldi? Qarayverdi. Ya shu mana Xudoga shukr, Alloh bir baxt berib qo'ygan. Bu yerga chatib qoldim men yana qonim. Rustamjon bizdan oldin yor-yorni boshlab qo'ydimi? Yo'q, men tashtirib qo'yaman dedi sizga. Ha. Ko'rsatdim oldin dedim. Aha. Oldin ko'rdim. Doğru ya, karayı dedim. Yani kim mi yaklandı dedim. Bu oldu dedi. Ben biz tayyar günde bulmasam dedim. Bereket olsun Rüstem canım, bereket olsun. Ya rahmet. Canı sağ olasın. Allah aşkına ulaya, silahı hem böyle uzak umur, sağ salam malli. Dayım kursan çeli uyuyla ürfet çıkmasın. Rahmet. Abdullah Alpaka rahmet. Madine Khan yakışı mısınız? Rahmet. Sağlık bir yakışı mı? İkinci sonunda çıkıyor değilsiniz. May ayda. May ayda? Xo'p, hozir endi sizlarga turmushga chiqishga har tomonlama o'ylab ko'rdingizmi? Mana paka necha yoshdasiz? 73 yoshda. Madina siz? Madina xon. 75-yilman. Siz nechinchi yilsiz? Necha yoshdasiz? 47. Yo'q, 47 yoshim, jonaqa kichkina emas, ko'rinishlari yosh ekan. 26 yosh bo'yapti o'rtasi. Mana paka uy joy alohidami? Ha? Yo, farzandlaringda nima derkan? Ya, o'ylaning deshti. Hada bo'lamuring dedi. Aynaman, vaqtim. Bor kelarman bir kun, boring har ik dusham shisham boshingiz kerak dedi. Matim, xo'p, xo'p dedim. Yo, keyin matim bugun bir o'tki ishga qadar aylanib edi. Lakin vaqtim sam o'tirgan ekan. Qara, oldiga qablashib kel, so'rashdik, bu savol javob qildik. Keldim dedi, keldim, yana bir alam ketdi dedim, bilishdik.
Yaxshi, rahmat. Shu bilan. Bo'lmasam endi agar rostdan ham sizlar ikkalangiz turmush qurmoqchi bo'lsangiz, Madinaxon, endi baribir bolalar bilan turasiz-ku? Bitta o'g'lim bilan turaman shu. Kelin bor. Kelin bor. Xudoga shukr. Madinaxon, bularni endi farzandlari bilan til topishib yashashga tayyormisiz? Ha. Mana 73 yoshdaman dedingiz-a. Ha. Biz ikkalamiz shunchaki tengdosh ekanmiz deysiz, yaqinroq endi. Xo'p. Aytmoqchiman, shu yoshingizda buni juda ham muammosi ko'p ekan bu qizga. Sizga bu zarurmi? Yo, endi men so'ramasam bo'lmaydi, mani vijdonim shunday. To'g'ri. Siz buni eplab keta olasizmi hayotini? Javob berasizmi buni hayotiga? Buxgalteriyada ham o'qidim. Albatta javob beraman hayotiga. Nega? Shuni aytdi. Chunki juda ham qiynalgan, juda ham g'azabda qolib ketgan ayol ekan, to'g'risi. Kishi aytdilar, agar bir tortib olib, siz yaxshi yashashiga yordam beradigan bo'lsangiz, qo'l uring. Boshqachasi bo'lmaydi. Xo'p. Xo'p, xo'p. To'g'rimi muhabbat? Yo'q, men bularda kelajakni uncha ko'rolmayapman, o'shaning uchun bir narsa deyishim qiyin. Chunki bittasi yer bo'lib yotibdi, bittasi osmon bo'lib yotibdi, men bir narsa deyishim qiyinroq, lekin ko'ngilsizlarniki. Yashab ketaveraman. Ko'ngilsizlarniki. Uyim joyim tushsa-da yashab ketaveraman. Ha, yaxshi. Rahmat sizga. Bo'lmasam Belida tekstil mahsulotlaridan sizlarga sovg'amiz bor, marhamat. Mana. Muhimi sizlar o'zingizlar hayotinglarni ko'rayotgan ekansizlar, ilohim o'sha rost bo'lsin, xo'pmi? Sog' bo'linglar, yaxshi qolinglar. Abdulla, katta omad sizga. Sog' salomat bo'ling, yaxshilikda ko'rishaylik. Mayli, bular o'zini hayotini o'zida ko'rishgan ekan, lekin shaxsan men ko'rmadim, bilmadim, uzr so'rayman. Ilohim rost bo'lib chiqsin. Lekin har kim xavotirdamiz. Chunki yer bilan osmon aytganim, bilmadim, men ko'rmadim masalan. Baxti baxt bo'lganda toliy daraxt bo'lmasa bo'l. Azizlar, endi esa biz dasturimizni davom ettiramiz, lekin kelinlikka va kuyovlikka nomzodlarimizni hozir chaqirmaymiz. Bizda Tojikistondan yo'lga chiqib, yor-yor dasturiga boraman deb velopoygada kelgan mehmonimiz bor ekanlar. Axtam Manopov, tojikistonlik. Marhamat, kelingchi. Velopoygachi, ha? Velopoygachi. Tojikistondan O'zbekistongacha velopoygada kelibdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Axtam aka, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, xudoga shukr. Tojikistonda chigapu. Tojikiston tinch. Do'stono? Do'stono. Gashten. Gashten ma, sayrkada. Nimaga keldingiz? Rostdan velopoygada keldingiz? Yo'q, velosayoman. Velosayoman keldim, shu niyat qildimki, bir Toshkentni aylanaman, mustaqillik bayramini tomosha qilaman deb. Mana bu yor-yoriga niyat qilib qo'ydim, bir kirib shu o'zim nima qilaman deb. Endi nasib Samarqand boraman bayramdan keyin o'tkazib. Keyin Buxoro. Avvallari ham borganman Samarqand, Buxoro. Mana shu yer yuzini xullas velopoygingizda, velosipedingizda aylanmoqchisiz. Aylanmoq. Qirg'izistonda bo'ldim, o'sh shahrida bo'ldim. Maqsad nima edi? Maqsad bu hobbi. Hobbi? Yiliga bir oy shu safar qilaman O'zbekistonga. Siz o'zi pensiyadamisiz? Yo'q. Men pensiyadaman. 15 yoshdaman. Yaxshi, xo'p, Axtam aka. Yor-yorga nimaga kelib qoldingiz endi? Aynan yor-yorga. Niyatim bordi. Xo'sh. Mana shu ishonsan xalqda. Ayolingiz bormi? Ayolim bor, xudoga shukr. Ha, xudo. Farzandlar nevaralar bor, xudoga shukr. Hammasi bor. Chunki hozir bechoralarni yuragi ko'chib u yoqdan bu yoqqa o'tib ketdi-da. Hozir o'ng tomonga o'tib ketib qoldimi yurak deyman. Yo, men ham o'ylamanki, Tojikistondan kelib uylanmagan yigit bo'lsa, uylansa, bola tapti kelib, mototsiklda kelinni olib ketadimi deb hayron bo'lib turdim. Shu, men ham shunga hayron bo'layotdim Axtamga. Lekin tinch hayotingiz, hammasi yaxshi. Xudoga shukr, tinch, qishloqda yashaymiz. Endi shu yor-yorga kelganingiz bar sababini aytmayapsiz-da. Niyat qilgandim, aytdim. Niyatim xolis bo'ldi. Ha, niyatingiz xolis bo'ldi va sizni olib kirishdi. Baribir velosiped haydashni yurakka foydasi bor-a? Yo'q, bu salomatlikka, hamma joyga foydasi bor. Bu mehnat, bu velosiped, tabletka ham kerak emas. Bansang o'tmaysiz, shunchalik oshqozonga, yurakka, jigarga, bel og'riqqa, hamma kasallikni
nima qiladi? Tarqatib yuboradi, ketkazib yuboradi. Aytganingiz kelsin. To'xtamurod aka, quruq jo'natmaylik mehmonni. Ne, albatta. Tojikistondan kelishibdi. Nima mana, bizani bileti. Xo'z. Kompaniyamizdan sizga sovg'a. Axtam aka. Bazabuni tojiki, mardumi xalqi tojikistonro. Yak tabrik kuret. Tabrik ba xalqi tojikiston, hamma vaqt salomat, salomat bo'lsin. Sıhhat salomat bo'lsin. Hamma gapirman. Axtam aka, Tursinzoda kim o'gan? Tursinzoda mehmon etmi? Hamma Tursinzoda da, hamma da shahrim va tavallushidagi. Ha? Xo'sh, kimaying xudash Tursinzoda? Shoir, shoir. Shoir tojik. Mini shahr Dehaya Qarato. Aha. Davomcha tavallushidagi. Aha. Men xonda ham. Va pasportda navistagi. Shahr Tursinzoda bo'shmi? Zindagi mekunet. Zindagi mekunet. Aha. Surxondaryo qati. Bazabona tojiki yak ashora medonet. Mobayna o'zbek kalonchidagi. Mobayna o'zbek kalonchidagi. O'zbeklar orasida katta bo'lgansiz. Demak, o'zbek tojik tilini deyarli bilmaysiz. Chunki Tursinzodada asosan o'zbek zabon va o'zbek tilidagi so'zlashadigan xalqlar yashashadi. Xo'p, du bayt medonet? Bazabona tojik ashor? Şer mi? Ha. Ne, ne madonu? Ben mi güyem, şunu mi fahmet? Mara derdist, ender dil. Eğer güyem, zaban sözet. Vagar pinhan, kunam tersem. Kim ağzı, ustahan sözet. Yüreğimde bir derdim var. Eğer aitsem, tilim kuyadı. Pinhan kılsam, korkaman kim? Suyağımın mağzı kuyadı. Falsafanı karay. Siz falsafet hayda falsafa bilan nima ishim bor demaysizmi? Ha, men odami qishloqmi? Men odami qishloq. Shumo universitet xondagi ham jurnalist. Ha. Odam qishloq. Ne aqliyofdan xondan darkor aka, xondan darkor. Azizlar, yor-yor dasturida demak, Tojikiston Respublikasidan kelgan velosayyohimiz Axtam Mannonov yana bir marotaba biz xush kelibsiz deymiz, xush omadet. Mana sizni pasportingiz. Hop. Eng asosiysi biz mehmonni quruq jo'natmaymiz To'xtamurod aka. Ha, Bileta tekstil mahsulotlaridan sizga ajoyib sovg'amizni taqdim etdik. Bizdan ajoyib sovg'alarni qabul qildingiz. Aha. Bileta tekstil mahsulotlari o'qib ko'rdingizmi? Ha, yaxshi. O'qib ko'rdim, ha. O'qib ko'rdim. Siz sovg'a olib kelmadingizmi bizga? Sovg'a nima olib kelmadim? Tojikistonning milliy duplaridan, tojik millati kiyadi. Yaxshi ko'radim. Ha. Dega Tojikiston yozilgan. Ha, ha. Şunu bunu kim yap geldiniz? Yine bunu ben Tohtamurada kalkıp yap geldim. Ranapa yaraşkanını karayın. Ne yaraşkan? Yine mi yaraşmayacağım ben ki? O zaman... Bak şimdi kilo aldınız bu topunu giyeceğim valla kendin. İçin karamiyatı bu. Bu yine demek Tojik halkının milli dopsa. Rahmat sizge axtamak ya. Sağ olayın. Yakşı olayın. Sağ olayın. Selamat. Tojikiston ahliga, bizni tojik do'stlarimizga bizni nomimizdan salom, chunki To'xtamurod aka ikkalamiz Tojikistonga borib, To'xtamurod aka jiddi kayfiyatlarimiz ko'tarilib, 10 yilga umrimiz uzayib kelganmiz. Axtam aka bizni shunaqa mehmon qilishgan. Ayni damda bo'lmasam, yor-yor dasturining rejissyori, Zotva telekanalining bosh prodyuseri Azbek Murzakovdan iltimos qilib so'ragan bo'lar edik, Tojikistonga borgan o'sha lahzalarni biz eslaymiz, eslasak. Agar mumkin bo'lsa, marhamat. Ustod To'xtamurod Azizov, qarsaki palon ishim bor ustod. Marhamat, boringlar. Tojik do'stlarimiz uchun bag'rimiz ochiq. Sizlarni navbatsiz qabul qilamiz. Ha, ajoyib lavhalar. Demak, biz o'sha tarixni To'xtamurod aka ikkimiz juda ham yaxshi eslaymiz va hali hanuz eslagan chog'imizda ham qalbimiz albatta xursandchilikka, quvonchga to'ladi. Biz esa endi dasturimizni boshlaymiz va kuyovlikka nomzodlarimizni chaqiramiz. Otajon Xayrullayev 35 yoshda Qashqadaryo viloyatida dunyoga kelgan. 1990-yildan beri Toshkent shahrida yashaydi. Savdo-sotiq bilan shug'ullanadi. Ayoli bilan ajrashgan. Bo'lajak turmush o'rtog'i iboli, xayoli ayol bo'lishini istaydi.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Onajon siz bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Men Imomova Xayriniso Tashivna. Aha. Men o'g'lim Xayrullayev otajonni yor-yor dasturiga olib kelganman. Aha. Toshkent shahrini qayerdan? Yangi hayot qimir. Yangi hayotdan keldinglar. Aha. Demak siz bolidek muhtaramalarisiz. Eh otajon, onasi borlar qanchalik baxtli odam, ha? Baxtli. Ha, mayli. Xolida xo'p, o'zingiz boshlab kelibsiz de farzandingizni. O'zim olib keldim. Nima uchun? Endi baribir hayot davom etadi. Albatta. O'g'lim bir uylandi 18-yilda. Kelisha olmadikmi? Kelin bilan yo nimamiz chiqmadi. Uncha yomon narsalar bo'lmadi, lekin ro'zg'orga bir qiziqish bo'lmadi kelinim. Qaynanalikka qattiqlik qilib yubordingizmi? Yo'q, umuman qattiqlik. Qattiqlik qilsam qani edi, qolardi kelinim. Qattiqlik qilmadim, bo'shliq qildim, soddalik qildim. Kelinim ajoyib ahvolda pa. Qattiqroq tortsangiz, qaynona yomon bo'ladi. Bo'sh qo'ysangiz, o'zidan ketadi. Birozgina agar mana shunaqa ketib qolaversangiz, nima qilsangiz, uchinchisiga tamom bo'lmaydi desam, ketib qolida uchinchisiga kelish narsalarini olib ketishdi. Biz ham hech narsa deya olmay qoldik. Kelin o'rtaga. Kelin ham shu yangi yo'llik edi. Asli Samarqandli yangi yo'llik edi. O'zingiz sizlar asli qayerdansiz? Biz asli Qashqadaryoning Shahrisabz shahridanmiz. Ha, yaxshi. Yo, mayli, u qayerdan odam bo'lishdan qat'iy nazar, muhimi inson bo'lish kerak. Demak, siz Xolida opajon shu oltin o'rtaligini topa olmayapsiz-da? Topa olmadik. Kelinlar bilan naq qattiq. Rana opa, to'g'ri. Yo, kelinni topishga ham bog'liqdi. Kim topgan, o'zingizmi? Kelinni o'zim topganman. O'zimni bir tanish o'rtog'imni jiyan edi. Yangi yo'lda. Bo'pti dedim, baxti shu ekanda deb ko'rsatdim, ularga ma'qul tushdi. Ikkala uchrashdimi, bir-biriga uchrashdi, yaxshi ko'rdi, mayli dedi, ko'rishga, uy ko'rishga boramiz dedi. Darrov 20 kun shu bir oyda ichiga to'yib ketdi bilani. Uy tomon Qudandala qanday siz uchun? Qudandala ham juda ajoyib edi, yaxshi edi. Endi shu kelinimiz umuman ko'p gapirmay, odam gaplasa bir-birini anglashadi. Gaplashmagani uchunmi yoki bo'lmasa bir-birimizni yaxshi tushuna olmadikmi 3 oyda ichiga? Men har doim shuning uchun ta'kidlayman, Xolida opajon. To'g'ri. Shu hayotda hamisha oltin o'rtalik. Albatta. Juda bo'sh ham qo'yib yubormaslik kerak, juda qattiq ham tortmaslik kerak ipni. Shu oltin o'rtalikda-da. Shu. Muomala madaniyatida ham hamma yerda. O'g'lim bilan ikkalasi yaxshi edi, lekin. Hozir o'zingizni so'raymiz. Otajon, yaxshimisiz ukajonim? Yaxshi, rahmat. Xolangiz yaxshimi? Tuzimsiz? Ha, tuzim. Nima bo'ldi ukajon? Aytadi-yu, oshda gunohmi, moshda gunohmi? Nima bo'ldi? Nima, bizda janjal janjal bo'lmadi. Ha. Endi men bilan aylanishga chiqardi-da, shaharga dadasiniki borardik, oyisiniki borardik, nimaydi? Shaharga chiqib turardik, bir ikki marta olib chiqdim. Uchinchisi olib chiqmadim-da, keyin nima qilib, ha, chumovchilik bo'lib, keyin nima bo'lib qoldik-da, chiqishmay qoldik. Ikki marta aylandim, o'z ko'p olib chiqmadim-da. Kam aylandik. Keyin yana chiqaman, olib chiqing, nima qilingdir. Endi hadib aylanish kerak ekanmi? Ha, shuno. Kecha qiz 3 oy ichida. Bilmadim, 3 oy ichida kelinli manimchacha unaqa aylanishga chiqishmaydi ham. Uy bilan, men bu ish bilan, shu o'g'lim bilan umuman qiziqish yo'q edi. O'sha uchun gaplashmasa odam bilmaydi-yu bir-birini. Gapirmasdan turardi-da. Yo'q, yangi hayotdan yangi yo'lga borib ko'ramiz. Yo'q. Endi qarindoshlari bor edi-da, nima deydi? Xolida opa, bundan boshqa yana farzandlaringiz ham bormi? Bor, bor. Ikkita qizim bor. Ikkita qizim o'zi bilan o'zi, Xudoga shukr, nabiralarim bor. Endi bitta o'g'ilmi? Bitta o'g'il o'zimga. Shu bitta ishni, o'g'ilni ishi juda qiyin bo'ladi-da. Juda qiyin. Juda yaxshi ko'rganingiz uchun shu anaqa qilasizmi, rashk qilasizmi? Rashk qilmadim-u, lekin baribir o'rtani nima qilib obora olmadik-da, to'g'risi. Shunaqa bo'ldi. Baxti uchun kurashmadi kelinim ham. Biz ham tushunmadik, bilmadim. Shu o'sha tushunmovchilik qurib ketsin iloyim. Nima uchun deng? Bu yerda bitta tushunadigan siz. Tushunibsizmi? Aha. U baxti uchun kurashishni bilmaydi. Baxti uchun kurashganda turmushga chiqmasdi. To'ppa to'g'ri. Ayet yazamizda ha degan yoshim katta bo'lib qolsin degan tevurgan. Ana shunaqa bo'ldi-da. Yo'q, o'ylamurgan.
Bütün yolga soladigan bir yigit. O'zimni o'rtog'im edi, jon deb o'rtog'im. Oyisini ham tanirdim qizdi. Shuni qizi deb nima qilgandim, lekin baribir onalar bilasiz-ku, e'tiborsiz qoldiradi, ishtiydi. Narsa dedi. Nimani e'tiborsiz qoldiradi? Shu bolalarni-da, bolalarning to'g'ri yo'lga sola olmaydi-da. Mana qizim turmushga chiqdi-mi, uyim joyim degan. Mana shu ishni qilgan. Ikkita qizingiz yaxshi yashaydi-da, demak. Xudoga shukr. Ha, ikkalasi yaxshi. Kuyovlarim yaxshi. Endi-chi, faqat bitta iltimosda kengal kelmaganingizda shu ishingiz bo'lmasin shular bilan qoldirib. Shu, shu, to'g'ri. O'zlari yashab ketsin. Xo'pmi, opajon? Chunki o'shanda-chi, ishoning. Yaxshi bo'ladi hammasi, Arana opa. Mendan so'rang. Mana Arana opamdan so'rang. Men to'g'risini aytaman, mana hamma eshitib turibdi, qarindoshlar o'ylay ham, hamma do'stlarim ham biladi. O'g'lim, men bilan shunda plashyatkada bitta joyda turamiz. Bitta maydonchada yashashadi, alohida. Ikkita farzandi bor, ayoli, shu umr yo'ldoshi. Men ishonasman, shu bitta joyda turib eshigimiz shunda ro'paradi. Men kirsam 10-15 minutga 2-3 kunda bir marta kiraman. Menga hech kim tushunmaydi meni. O'rtoq, ne unaqa tashab qo'yibsan, ne unaqa qo'yasan. Ama hamma narsani sezaman shu yoshimda. Mani uchun meni o'g'limmi, ikkita nevarammi, o'sha ayol eplab o'tiribdi. Juda ham yaxshi ovqat qiladi, uyi ozada. Shularni eplab o'tirsin. Meniki chiqib menga yig'ishtiraman, u bu polizni beraman deydi, qilaman deydi. Qildirmayman. Qo'shilmayman, bu xoyishoningizni xoyishonmaylar, bilasizmi? Mani bir gapiradigan gapim bo'lsam, qayerdadir hazil o'tib ketish mumkin, yoqmaydigan tomonga o'tib ketish mumkin. Men xohlamayman buni. Men ularni tinch qo'yganman, aytdim. Bir kun kerak bo'lib qolarsizlar, yoshmi o'nar joyga borib qolganda. O'shanda kirpmaga yordam berarsizlar. Ishim yo'q. Ko'rdingizmi? Mana bu zamonaviy qaynanani ishida tinch, benihoya hisob shukr. Rana opa, baribir biz bilan sizchi hayotga boshqacha qaraymiz. Albatta. Biz buni maqtanish uchun aytmayapmiz, azizlar. Yo, yo, yo. Bo'lmasa Rana opa ma? Yo, meni hamma urushadi masalan. Ha, masalan, xizmatimni qilsin kerak bo'lsa, deydigan ayol. Butun ona O'zbekistonimizning faxri, televideniyamizning afsonasi. Lekin men qaynonaman, kelin men uchun supurgi, deydiganlardan qilsa bo'ladi, lekin qilmaydilar. Nima uchun? Chunki farzandlarni yaxshi ko'radilar-da. Shu ishoninglar, ishonmanglar, mana shu kelini bilan nimasini o'g'lini yaxshi yashattirmaydiganlarchi o'g'lini yaxshi ko'rmaydi Rana opa. Chunki o'g'lini ayamaydi ular. Bilasizmi? O'g'lini ayamaydi. Mana hozircha ishoning. Men sizga tegishtirib aytmayapman, gap egasini topadi. O'g'il bechira o'rtada sarson Rana opa. Bu yog'ini aytsa onasi, bu yog'ini qilsa oilasi, o'rtada o'g'ilcha infarkt bo'lyapti. O'lib ketyapti o'g'illar. Ha, erkaklar juda yaxshi narsasini asrasin. Chunki erkaklar hamma gapni aytmaydi. A, ona bo'lsa mana shu faqat mana shu. G'ijimlab tashlagan tashlagan. Voy o'g'lim unaqa emas, unaqa qil. Voy o'g'lim unaqami, unaqami. Men aytmayapman. O'z holiga. To'g'ri, to'g'ri. Men aytmayapman. Shu kelinlar shuni tashab qo'ying deyotganim yo'q. Kelinlar ham bor turli xili. No, men bilaman. Siz qancha yaxshilik qilsangiz, o'sha kelin jim yuradi. O'sha oilasiga yaxshi qaraydi. Men sizga to'g'risini aytdim. Chunki men undan balkim ba'zi narsalarni topib, kamchiligini gapirishim mumkin. Men o'shani qilmayman, Xolidajon. Siz o'rgatish uchun gapirayotganim yo'q. Men hamma uchun gapiryapman. Mani ustimda toki kuladiganlar ham bor. Voy, kelin shunaqa tashab qo'yibdi deb. A buni hech kulgi joyi yo'q. Ikkita nevaramni gulday qilib katta qilyapti. Gulday. Rana opa, yaqinda bir ish bo'ldi-da. Men kelinim endi ishga chiqib ketganlar ishlayman dedilar. Ha, xo'p, ishlasang ishlang dedik To'xtamurod aka. Ikkita qizchasini olib bog'chaga joylashtirdik. Zilola ham bog'chaga ishga oldi. Endi qarang. Endi shunaqangi narsa kerak bo'lib qoldi. Uyiga kirish uchun kelinimni telefon qilib so'radim. Bonixon qizim, uyingizga kirib mana shu narsani olib chiqsam maylimi desam, oyijon, nima deyapsiz dedi. Uy sizniki-ku dedi. Yo, bola, bu uy sizniki dedim. To'pa to'g'ri. Uy sizniki. Men hozir shuni bitta narsani olib chiqaman. Maylimi ona qizim desam, "Ya mayli oyijon, o'g'lim bu yerda turib, ba'zi paytda xafa bo'lmayman-ku. Endi mamashka deb oshirib yuborasiz. Oshirib yubordingiz onajonimiz, oshirib yubordingiz. O'tir joyingga" dedim. "Men bilganim, sen bilganingda" dedim. "Yuraging yorlardi" dedim. "Agar hozir men qizimga, kelinimga, kelin demayman, qizim deyman. Sani uying bu" desam, yana ham shu yerga nisbatan uni mehri uyg'onadi-da. Nima deyapsan? Bu uy seni ota-onangni uyidan olib keldingmi? Sanmi? Kerak bo'lsa 90 kelinsan deydiganlar. Ishoning,
juda katta xato qiladi. Bir umr kelin o'sha uyga nisbatan mehrsiz bo'lib o'sadi-da. Ana shu narsadan ehtiyot bo'lish kerak hamisha. Mayli endi siz yaxshi qaynona bo'lgandirsiz. Biz bilmaymiz-ku, endi aytib qo'ydik. Xo'sh, otajon, o'zingiz ham biror yerda bir ayblaysizmi o'zingizni? Nimadir bo'ldimi uka? Ha, uyga o'tirardim-da o'sha vaqtda ishlamasdim, ko'chaga chiqib turmasdim. Rossiyadan bir kasal bo'lib keldi-da. Ha. O'shandan keyin hozir ishlamay qolgandi, davolanib turdi. Undan keyin hozir ishlab ketdi. Betob bo'lgan paytlarda uylantirdingizmi? Betob bo'lib turgan paytda. Ha, betob ular tezlashtirdi to'ydi. Men ham shoshilinchda quvardikda to'ydi. Nima betobligida agar sir bo'lmasa? A, boshiga shu armaturami nima bilandir urganda Rossiyaga biz bilmaganmiz o'shani. Iya. Yeah. Keyin o'sha payti o'tkarib yuborganmiz, bilmasin kasallar. Men demaganlar ota. Ha, bilmagan, o'zi ham bilmagan, bitib ketgan. O'shani azobini anchadan beri tortdikda biz. Otajon? Ha. O'g'lim. Bitta o'g'il ekansiz. Nima O'zbekistonda non yo'qmi-da, bolam? Mana endi yarimta bo'lib kelibsiz. Ha. Kechirasiz endi, ming bor uzr mana shu so'zni ishlatganimga. Noto'g'ri aytdim yo'q qoldi-pa? Yo'q, to'g'ri. Endi hozir sezilmaydi. Agar men totgan azobim hech narsaga o'xshamaydi-da mana shuni deb. Tushunib turibmiz. Xudo asrasin. Hatto men Izroilga, Yerusalimga vrachlarigacha gaplashdim. Uyimni sotib, uyimni puli yetmadi uni nimasiga. Quddus. Ha. Yerusalim, Quddusga bor ekanda shuni boshmiyanni deb oladigan. Endi bu yerlardan topilmas u petlar. Ancha yil bo'ldi. Yo'q, hozir ancha o'ziga kelib ketdi. Qilmagan narsam ham bormi? Bor xo'jayni. Nima ish qilib bor? U kishi shofyorda, hozir pensiyada, uyda. Bo'lsa, stroykada ishlamadinglar? Nimada, devorda ishlardigan, devorda. U tushib ketganmi yo bir o'tasha borganmi? Yo'q, nima o'shanda nimada kvartirada turgan vaqtimiz, nimada urushib qolganda biz bayram kunlari shuni nima qilib urushib qolishdi. Bir o'zi yolg'iz bo'lgan. Bir o'zim yolg'iz bo'lgan. Borib ketgan, to'rtta mashinaqa tushgan boshda. Bitib ketgan, biz bilmaymiz. Telechini bo'lganmi? Umuman bo'lmagan. O'zi bitib, yorilib, o'zi bitib ketgan. Ehto. Qarang-da endi. Shunaqa yashash shartmi deng? O'sha o'g'lim bor. Shart emas. Bu gapim nomadida. O'zimizda ham ishlamasak ish topiladi. O'zim bilan bo'lganga yaxshi borib keldik. Yo'qam, nimaga kerak shu narsa? Gapni olmadi. Bu yerda puli kam ekan deb o'zi ketdi-da 6 oydan keyin, mandan keyin. Olti oy ishlab yana shuni baloni o'ttirib kelgan, biz bilmaymiz. Mana shuni endi siz afsusini chekyapsizmi hozir? Bekor boribman deb. Ha, shu Rossiyada borganimda afsusdaman. Hech kim bormasin, hech kimga nima bo'lmasin, ravo ko'rma, ravo bo'lmas, ravo ko'rmaydi. Ana. Hech kimga ravo ko'rmaysiz-a? Azizlar, har yerni qilma orzu, har yerda bir toshu tarozu. Endichi mana shuncha bilmadim qancha ishlab kelgan, bitta uyingizni ham sotibsiz, shu ishlab kelganlarni sog'ligiga sarflabsiz. 2-15 bir o'tdiz. Shu uchun ham ilohim mana shu yerdan yaxshi topsin, shu yerdagi fayz barokat bersin deng. Amin. Aytganingizki sin bo'lsin. Sog' bo'lasizlar. Hammamiz ham. Bundan keyin hech kim ketmasin chet ellarga, umuman bo'lmaydi chet el. Azob. Sog'lig'ini yo'qotadi, obro'yini yo'qotadi. Hech kerak emas. O'zimiz vatanimizdan qo'ymasin. Kattalarimiz sog' bo'lsin, mamlakatimiz obod bo'lsin. Yashang. Sizlarga ham katta rahmat. Ey Xolida opa, qani edi shu aqlimiz shu oldinroq bo'lganda-ku, bitta o'g'lingizdan shunaqa aziyat chekmasdingiz. Mayli, sog' bo'lsinlar. Hozir tuzalib, yaxshi bo'lib ketgan, Xudoga ming qatla shukr. Endi uylanib, hozir ishlayaptilarmi? Hozir yaxshi. Ha, ishlayapti. Otajon, hozir yaxshimi bo'lamiz? Hozir yaxshi, nimada? Yemxonada ishlaydi. Ishlayman, sotuvchi, toshuvchi bo'lib. Tushundim. Ha, yaxshi, yaxshi. Xo'sh, endi men bulardan so'ramayman. Qanaqa kelin orzu qilyapsiz deb. Chunki bir marta o'zlari qilibdilar endi. Qani endi o'zingizdan so'raylik, otajon. Qanaqa insonni Xudodan so'rayapsiz aynidamda? Aqlli bo'lsin. Aha. Aqli bo'lsa bo'ldi. Ha, aqlli bo'lsa bo'ldi. Xo'p, bo'lmasa biz dasturimizni davom ettiramiz, vakillikka nomzodlarimizni chaqiramiz. Marhamat, keling. Malohatxon Sattorova 34 yoshda Jizzax viloyatida dunyoga kelgan, turmushga chiqmagan, ko'rpa to'shak qavish bilan shug'ullanadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i insofli, ayol kishini hurmat qiladigan inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Yaxshimisiz? Malohatxon. Rahmat. Malohatxon, Jizzax viloyatidan qayerdan keldingiz? Baxmal tumani Jomjom qishlog'idan. Baxmaldanmi? Hmm. Aha.
Kışlaqdan uyuyup yakın çıkan mısınız? Ya, bana 17'de işlegim, ökümlerde. Sihte işlegim. Merhaba hocam, şu 34 yaş geçe, Toşken'e kep durduyuz, doğru mu? Toşken'e 2 Mart'ta geldim. Geldiyiz. Bana şunusu ikincisi, arzum, bir ömür arzum. Arzuma yettim. Toşken'e birinci gelişiz mi? Arzularınız ikincisi. İkincisi mi? Kaçan geliyordu yine birinci Mart'ta? Kelinim bilen anoge geliyordum. Kim kılışka geliyordum. Arzu kubirardım Toşken'e. Az ikinci Mart'ta geldiyiz, ha? O zaman şu uy kızı ekensiz de. Ne mi? Malakat? Körpeliyem kavu yıkansız ha? Körpe, kaşta. Çöpanla, kaşta. Ay, hunarı bari iken. Kaşta bari iken. Yakşı hunarı. Rüzgarda kanakasız. Yakşı avukatla kılasın mı? Yakşı. Nallarını yapamam. Sigir sağımam avukatım. İşlerimi kılayım. Ana. Mihnet kaş. Mihnet sivar kızla. Mihnet sivar oy dostan. Olamge dostan. Zor. İşlerini kılamam. Yakşı malakat. İşten kaçmayayım ben. Mihnat yaşkın. Otağını bağımlı. Ha. Dedem var. Bir getiresli. Onam var, ha. Yaşkın. Oku keleç, yakınlı. Bitti ekem, iki de ökem, bitti abcam var. Kimdir aileli yok geçirken mi? Orası da kim? Abcam, ekem yüleyen. Siz yarıyor ki kekenizden haber var mıydı gülen? Dedem bilmeydi, onam hep geldi. Senin de değil, bilmeyen yaş. O neyiz kanlı? Yok da, çıkardı. Min çıkmaya koyu vereyim, özün çıkıyor dedi de. Ona yap kaptılar. Yani ben yap kaptılar. Ona seni oylayamam, baktığında oylayamam. Sizge bir takılıp bu kıza. Sizge takılıp bu kıza. Cizah'tan bu masa, Sıdara'dan bu seyem, Toşken'in avlusundan, Toşken'den bu seyem. Turmuşka çıkışka gelip sizge makul bulsa razı buluruz mu? Ha, yakşı yer bulsa. Ne bana oylaydı, makul buladı mı yok mu? Yakşı yer bulsa. Yok, ben de yakşı yer vardı. Koşa ne doma, yakşı yer bulsa çıkmış gereği. Attaki iki yaş katta sizden. Karşıyızda turup da. Yani yakşı yine bola. Yakşı yine siz ne diyorsun da? Tegin o anası. Hani? Ben yakşı kızga hoşuydu. Mihnatçı var, akıllık. Ben geyim, şuna kadar şu kızla hoşuydu. Kelin bulsa buldu. Ağır gene, kaptar onu. Karin kandı, mihnatçı var kız. Uyumunu, çırağını yoksa buldu bile. Oğlumunu şu iplep. İplep. Ruzgarlı. Ana bu hakiki kaynanada. Kuşum gitse buldu. Menge hiç narsa kiriyemez. Yaşayın. Etkenim ne erken kuş bulamaz. Şunu tapşırama Ruzgarlı. Yaşayın. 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 Otacan, şimdi mikrofonu siz olasınız ki. Şimdi asası yaşayın degen siz. Lekin, karen. 36 yaş. Tak. Xudo xohlasa farzand ko'rishgancha juda katta naqamasda o'shancha harakat qilish kerak tezroq. Umr qancha qoldi ukam? Siz ham. Doğru. Ve sizge hem bunu tarifli. Sizem, oyla kuruş gerek. Oyla kuruş gerek, tezrağın farzant kuruş gerek. 40 yaş geçiyorsun. Doğru. Uzağ olan da, ondan uyağı keç. Şu üçün benimce, belkim. Hudayım hakikaten bir cizden silahını bugün uçraştırmakendir. Başka kullagim gelişim mümkündü. Aytamızı mavi közlü melekemiz. Bizde çöyleyiz. Bizi yakışıyoruz. Otacan, merhamet, sağoluz. Bu sefer birinci malukat hangi? Sağolum. Razı bu siz, ne buza, gavlaşıp, tiz kim ne orada, ne kilişip. Buza çıkıp gelişsin. Bu buza çıkıp gavlaşıp gelişsin lan bu. Biz onun geçe bula bulan gavlaşıp duramız. Ye nefes aldıyla mı? Gavlaşıp geldik. Gavlaştıyla mı? Ne mi gav, Malakacı? Mayılı dedim. Vaa, sağ olun. Azizler, biz gapırıp durup hızı hayacalarımızı yaşırmasızlığımız için ya doğruluğu tanılıp etelim, yaşırışımız için anıp. Şöyle anayt ediyorum. Tilingden, ekeng degen joydan bitti bulsun. Tilingden, ekeng. Ne kadar demek istediniz? Otenim. Merhamet, merhamet kızım. Assalamu alaikum dadacan, anacan. Sizlerini yaxşı görmen. Bana şu yerge özüm. Öz baktımda kıdırıp geldim. Men baxtlı buluşka hakkım var. Men de hafa bulmayın. Men baktımda kıdırıp geldim. O da haklısı baxtlı bulup sizin yüzünüzü yarık kulaman dadacan. Anacan. Baktımızda sağ aman bulayım.
Men sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Nimaga desiz, hamma joyda bordim. Men Yevropa mamlakatlarini ham bo'lganman, ko'rganman. Rossiyada bor, Turkiyada bor, ko'rganman ularni ham. Odamlarimiz, qizlarimiz, yigitlarimiz uyda qolib qarib ketishyapti. O'sha uchun baxtini topib, hayotini yangidan boshlasa, sizga ham savob tegadi, bularni ham baxti ochilib yaxshib ketadi. Alloh ham mendan mamnun bo'ladi. Kimdir shuni savob ishni qilaman dedi, yo'q qila olmadi. Lekin yaxshi siz ochdingiz. Men juda minnatdorman. Rahmat Xolidaxon. Mayli qo'ying, endi biroqqa so'raylik endi. Muborak bo'lsin endi kelinlar. Rahmat Malohatjon. Ona qizim, endi siz yor-yo dasturni qizisiz. Birinchi bo'lib katta onangizdan eshitasiz. Ranapa, marhamat. Malohatjon, men bugun juda so'yindim. O'zi kelayotganimda men sezuvdim de bir muhabbat ay doim aytali to'y hidi kelib turibdi deb. Men ham shuni sezdim bugun. Men xursandman Malohatjon. Sizga bitta maslahatim, shoshing, turmushga chiqing. Albatta farzandli bo'ling, bitta emas, ikkita, uchta. Xohlaganingizcha Allohim bersin sizga. Siz juda ham aqlli, quloq soladigan qiz ekansiz, mehnatkash qiz ekansiz. Ilohim baxtingiz ochilsin, mustahkam bo'lsin. Men sizni tabriklayman. Otajon, sizni ham tabriklayman. Rahmat. Xudo xolisi yaxshi yashab keting. Nasib bo'lsa Xudo xolisi. Bilasiz, men hali bir ko'rsatuvlardan birida aytdimki, biz ayollar faqat quloqimiz bilan yaxshi ko'ramiz. Siz shirin so'z bo'ling. Xo'p. Yupating ayolingizni. Xo'p. Bilasizmi, agar shu yaxshi gapirib, yaxshi qarab tursangiz, bunga pul ham kerak emas ayollarga. Bilasizki, to'g'risini aytyapman. Hamma narsa sizga bo'ladi. O'sha baxt va saodat, tinch yashash, farzandlar, ana u mo'jizali oila. Endichi, o'zi peshonasi yetti qarich ekan o'g'lingizni. Sababi bir marta o'ylanib ajrashganda bu yigit. Qarang, bugun bunga Jizzaxdan konfetga o'ralgan qizimiz keldi-ya. Tushundingiz? Ba'zilar turklarga bir so'z bor-da, balki xayrlisi bo'lgani uchun shunaqa ish bo'lgandir. Yaxshilik uchun shunaqa bo'lgandir. Yaxshi bo'lganingiz uchun. Men aytaman-da qizlarimga, biz ham yaxshi tushunmadikmi kelinni? Birdaniga shunaqa dedik, u ham indamasa qolib ketdi, ota-onasi ham kelinglar yana bir muhlat olaylik, bular kelishtiraylik demadi. Bolamning umri o'tib ketdi. Katta to'ylar qildim. Nahotki shunchalik meni to'yim ko'chaga ko'tib qoldi. Bolam farzand ko'rish kerak edi deb yig'lasam, balki yaxshilikkadir oyijon, nimaga xafa bo'lasiz dedi. Balki Allohim boshqa tomondan yaxshi narsalar bergandir. Xafa bu menda meni ovutadi, mana Ranoxoni gaplarini aytishadi. Men juda minnatdorman sizlarga, xursandman. Sağ olun. Şunçalik bir şey yapmayacağınızdan ki. Bu arada. Hazır ki olacak mısınız yığılayız? Göz yaşınızı kurmayalık. Daha haklısı. Rahmet canım. Sağ olun. Şu biçim bir salakiyatlı bir cüda hınakı ayol ekerler. Hakiki inspektör ayolla böyle diyor. Ben de takilim var. Ben nimelerge yürsem siz dedi Nasibe Kambarvan'ı karındaşmaz mısınız dedi. Yok ya okşayınız mı desem? Öyle eti hal karıp kalmayık. Nasib aka rosa chiroyligida qarindosh emasmi? Opa singillar yo bir amal ahvolalar yo'q-da dedim. Shunaqa o'xshaykansiz deb men bilan suhbatlashadi, to'xtatdi. Yashang. Endi chi azizlar, falsafalar doktori To'xtamurod Azizovdan nimadir bir yaxshi taklif bor ekan. Qani To'xtamurod aka? Menda bitta taklifim bor. Mana katta to'ylar qildim dedingiz, ha? Lekin Malohatxon ham hali turmushga chiqmagan. Ha, ye. To'g'ri. Men endi aytmayman sizga katta to'y qiling deb. Balki kichik to'y qilsangiz ham, oq ko'ylaklar kiydirib, albatta endi. Bu ham hali kostyum shimlarni kiyib, kuyov bo'la olasiz. Alloh nasib qilsin. Balki 30 kishilik, 40 kishilik o'zingizlarni xeyrlaringizni chaqirib, tanishlaringizni qo'shib, bir chiroyli to'y chaqirib keyin tushirib olasiz kelin qilib. Alloh nasib qilsin. Xudo yetkaradi. Borib maslahatlashib, ota-onasi bilan yana bir maslahatlashib, Toshkentga kelib qolasiz. Bu ham borib oldindan aytib qo'yadi, men rozi bo'ldim deb televizordan ham ko'radi, uydagilari. Shu bilan endi o'zbekcha yo'l-yo'rig'ini qilmasangiz bo'lmaydi. Bo'ladi. Azizlar, bizda yor-yor dasturda yana bir to'y, yana bir to'y. Bu bilasizmi nechinchisi? 712-si. Ikkinchi to'yimiz. Xudo nasib qilib, Xudo xohlasa biz albatta bular to'yda ishtirok etadigan bo'lsak, Jizzaxdan borib kelin olib kelishadigan bo'lishsa, To'xtamurod aka biz va'da beraylik, shuni bir ko'rsataylik-a, Ranapa. To'ylardan parcha beramiz, Xudo xohlasa azizlar. Biz o'zimiz bosh bo'lamiz. Xo'sh, bo'lmasam? Muborak bo'lsin to'ylaringiz. Rahmat. Tabriklaymiz. Sog' bo'linglar. Malohatjon.
Men aytdim. Mana biz endi bu yoriyo dasturni qizisiz. Otajoningizga ham xudo xolsa tushuntiramiz. Onangizlar mana shu yerdalar. Otajonisi. Malohatjon otajonlar. Ismlari nima? Pirnazar akajon. Mana shunday bir aqlli moviy ko'zli qizni tarbiyalaganingiz uchun, buni tarbiyasi uchun ming rahmat sizga. Eng asosisi shunaqangi xursand bo'lyapmizki, xudo xolsa Toshkentga kelin bo'lib mana bittayu bitta o'g'il. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Biz o'zimiz to'yda bosh qoshmiz. Xudo xohlasa. Bo'lmasa o'sha she'rni aytamizmi Matxiyani? Aytamiz-a? Aytamizmi? Nima edi yas? Qarang, bo'lganda esimdan chiqqanini qarang. Maylida. Kimgadir yoqsa, yoqmasa. Maylida azizlar, kimgadir yoqsa, yoqmasa. Ey, ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Bular baxtli bo'ladi, Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa, uchrasharmidik? Azizlar, ey qo'yinglar o'sha g'ibatchilarni. O'zim o'rgilaysizlardan olib kelinglar qizlarni. Olib kelinglar. Xo'sh bo'lmasam, sizlarga hozir xayrlashdan oldin to'xtamar aka, mana marhamat, bileta tekstil mahsulotlaridan taqdim eting endi. Mana, yo bolaga. Va albatta, bileta tekstil mahsulotlaridan yana sizga Malohatjon yaxshilik qilsin. Malohatjonga, Malohat, hech kimga qilmaganimda ishimni qilaymi? Qani? Xo'sh, mana shu sovg'ani Pirnazar akaga olib borib berasiz. Aytasizki, Xudoyingiz berib yuborla deysiz, xo'pmi? Tushundingiz-a? Pirnazar aka qarang, sizga sovg'a berib yubordim. Agar qizimizga gapiradigan bo'lsangiz, deydi-yu, chunki bizani qizimiz bu endi. Bu yerga telefon qiling, Muhabbat xonga. Xo'sh. Bo'lmasam sizlarga hozircha xayr. Yana ham chuqurroq o'rganib bizga qo'ng'iroqlashib aytasizlar. Sog' bo'linglar. Rahmat. To'y taraddudini boshlaylar. Azizlar, to'shlatadigan bo'lsak, xayrlashgimiz yo'q, lekin endi to'yga taraddud ko'raylik. Xo'shlan opa. Men xursandman. Ko'rsatuvdan ko'rsatuvga xursand bo'lib qolganman. Men Malohat qiz juda ham yaxshi qiz ekan, tarbiyali, odobli. Qarang, biroz dadasi to'g'risida gapirmadik. O'zi murojaat qildi dadasidan kechirim so'rab, Xudo xolasa men baxtli bo'laman, bor ko'zlaringizdan o'paman dedi o'zi. To'xtamurod aka meni yig'latdi-ya? Ne, gapirmang. To'xtamurodni va faqat kuldirish mumkin edi. Yo'q, og'ir bo'ldi, shunday o'pmandim. Otajonim o'zicha xursand bo'lib ketdi bu bola. Onajoni ham, Xolidaxonam o'zi rosa. Uni taqdirini qarang. Bugungi to'g'ri kelgani. Gapirmay. Bir boshqa xursandchilikda qattan nechtasi keldi, nechtasi kelyapti o'zi. Mana bugun keldi, ko'rishdi. Yoshini aytmaysizmi? Yoshini to'g'ri kelgan. Yoshi ham to'g'ri kelib turibdi. Bir ikki yosh farq. Onajoni ham betta qarang. Onasi ham rozi. Yo'q, onasi bu yerda rozi. Ilohim baxti ochilsin. Bunaqa mo'jiza bo'lmagan-e, azizlar, men aytaman-ku. Yaqinda bir do'stimga savol berdim. Siz mo'jizalarga ishonasizmi desam, albatta. Albatta ishonaman degan bir javobni bo'ldi. Men ham mo'jizalarga ishonaman dedim. Chunki yaratgan agar mana shu mo'jizalarni yaratmaganda edi, uni insonlar bilasizmi, boshqacha qabul qilgan bo'lishardi-da. Har bir narsada mo'jiza bor azizlar. Yaratgandan faqat so'rayotgan paytda to'liq so'rash kerak. To'liq so'raylik, hech bo'lmasa 40 ga ega bo'lamiz. Biz xayrlashmaymiz. Va hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Albatta, bileta tekstil mahsulotlari va olidan liboslar do'koni, shuningdek bugungi ko'rinish imej uchun esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz. Azizlar, ko'pki emas, ertagacha. Sog' omon bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr. Salomat bo'linglar. Didalashguncha.